faqat kirishib ketar ekan, jana kesib olamiz. Qancha bizamiz. Men Qodirova Ma'mura, 68 yil tug'ilganman. Birinchi guruh nogironiman. 8 oyligimda oyog'im kuyib qolgan, tanchaga tushib ketganman. Shu sababli shu xastada yuraman. 100-chi maktabda internatda o'qiganman. Maktab bitirgandan keyin tikuvchilik zanaqasiga o'qiganman. Etta uni bitirib, keyin uyda ish tikkanman. Etta ishni bitirgandan keyin 88 yil ishga kirib, kooperativ bo'lardi. Kooperativda ishlaganman. Kooperativdan keyin o'zim mustaqil shu sohani tanlab, o'zimga o'zim mana shunaqa atelyerlarda ishlaganman, sexlarda ishlaganman. Yo'llanma ishchi bo'lib ishlaganman. Keyin 2010 yil mana shu mahalladan arendaga joy olib, ana mana shu faoliyatimni boshlaganman, tikuvchilik faoliyatimni o'zim mustaqil ishlaganman. Bu yerdan pastroqda joyim bor edi. Etga borib, etda remontlarni qilganman. Yana qo'ldan kelgancha jiyanlarim qo'ldan kelgancha yordamini qilishgan. 2021 yil 7 mart kuni kechqurun yonib ketdi. Hech narsa ololmadim etdan. Mashina ham bitta nina ololmadim. Shu bilan keyin nima qilishni bilmay shu mahallaga chiqdim. Menga yordam qilishligini so'radim. Shu payt ketyapman, hech kimdan hech qachon yordam so'ramaganman. Hammasini o'zimni kuchim bilan harakat qilganman. O'zim mehnatim bilan qilganman. Shu bilan lekin bitta narsa qilishdi. Hokimiyatdan etingdan menga shuncha yildan beri men hech kimdan hech narsa so'ramaganman. Men qo'linglardan kelgancha yordam qilinglar deb keyin shu bilan hokimiyat bilan gaplar ana qilishib ketdi. Joy qilishga ruxsat olib, lekin ketdi. Ana qilib qo'lligidan kelgancha mayli shunchalik kimligadir kerak ekan, men qo'ldan kelgancha yordam qilishdi. Endi mana shu yordam berilibdi sizga. Berilgan yordamlar nimani natijasi deb o'ylaysiz? Men shukr qilganimni natijasi bo'lsa kerak deb o'ylayman. Xudoga shukr qilaman, hali ham nolimayman. Antta yotganlar qancha, ko'cha ko'rmay, ishdan chiqa olmay, o'tira olmaydiganlar qancha. Xudoga shukr qilaman. O'zim o'zim yeyman. Bozorimni ham o'zim qilib kelaman. Hech qachon birovga bor, anuni mop kiver, yoki menga anuni tayyorlab ber, qilib ber. Yo'q, hammasini qo'limdan kelgancha, kuchim yetgancha o'zim o'zim eblayman. Hech qachon birovga anaqa qilmaganman. Xudoga shukr qilaman. Shunchalik Xudoim meni shunchalik yurg'izib qo'yganiga, shu anaqaga yetkazib qo'yganiga ming shukr qilaman. Mana qo'shni Afg'onistonda da mana ayollarimiz chiqib ishlash olmayapti. Bizda tinchlik hamma yo. Qo'lligidan kelsa ishlasin. Prezidentimiz ham ko'p chiqishlarni ko'raman. Nogironlarga, yolg'iz ayollarga, kam ta'minlanganlarga jon kuydirib gapiradilar. Shularni ko'rib men ham o'ylardim. Menga ham kimdir shunaqa yordam qilarmikan qachondir deb o'ylardim. Xudoga shukr mana prezidentimiz ana shunchalik e'tiborlarida qolmagan ekanmiz. Qo'lligidan kelgancha menga ham mana shu hokimiyatdan ham kelishdi. Xudoga shukr shuning hammaligiga ming rahmat. Mana shunchalik chetga o'tkazib qo'yishganligi uchun ming rahmat. Men uyimda o'tirib qolmaganim uchun ming rahmat. Shularga shukr qilaman. Shu paytgacha ham shukr qilaman. Men hech qachon nolimaganman hech kimga. Mana bitta sog'lom insonlarga iltimosim. O'zligini o'zligi qor qilishmasin. O'zligi uchun harakat qilsin, mehnat qilsin. Mehnat ketidan nimadir kelishi aniq.